Mana bu she'rni bitta eshitib ko'ring. Gullar ham ochilar ayol deb, hislari sochilar ayol deb, dod erkaklar osilar ayol deb. Yo oydan tushgan onalar, yo oydan tushgan ayollar. Kimdir savol berdi. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad, yolg'iz sen rasulsan butkul olamga dod. Kimga yaxshilik qilay? Ota onamgami yoki yoxud bolamga? Rasul javob berdi. Tingla so'zimni, birodar. So'zlarimni ikki bora qulog'ingga ilgin. Dunyoda imkon topolsang, faqat ota onangga yaxshilik qilgin. Faqat. Ona tobiz qochmasin. Onajon tobiz qochmasin, alam hasrat tirnar ekan. Onajon tobiz qochmasin, dushmanlarim kular ekan. Sizga bergan dardni Allohim menga bersa bo'larkan. Barcha onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling.